Sababsiz to'satdan hushdan ketish. Nevrolog ko'rgan. Yuz yoki tananing bir tomoni uvishib qolishi. Nevrolog. Harakat paytida bo'yin, jag' yoki ko'kraklar orasida bosuvchi og'riq. Kardiolog. Kardiolog. Nutqning to'satdan buzilishi yoki til aylanmay qolishi. Nevrologiya. Muvozanat yo'qolishi bilan kuchli bosh aylanishi. Nevrologiya, kardiologiya. Kardiolog. Hatto yengil harakat yoki tinch holatda nafas siqishi. Kardiolog. O'rningizdan turganda ko'z qorong'ilashishi. Kardiolog. Ham nevrologiya, ham kardiologiya bo'lishi. Quloqda puls bilan bir xil ritmda doimiy shovqin. Bizda ham bo'ladi. Kardiologiya bo'ladi, nevrologiya ham bo'ladi. Yurak sababsiz to'satdan tez ura boshlashi. Kardiolog. Kardiologiya.